Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Jamshidjon. Kelin bilan qo'sha qarindik. Xudoolasa yaxshilari ko'p bo'lsin. Xudoolasa otangizlarni nasib bo'lsa to'ylaringizda yoningizda bosh qo'shib bo'laylik. Mana O'ktamjon siz nima deysiz? G'albatta hamma xursand. Chiroqchi emas. Butun bir Qashqadaryo, O'zbekiston bo'yicha san'atkorlar hammasi xursand. Kelmaganlar telefon qilib tabriklayapti. Nima deymiz? Shuni bugun Jamshidjon ajoyib kunda o'tiribmiz. Sarvar akamiz oxiratlari obod. Mana shuncha qarindosh, og'ayinlar bor ekan, kelib turib mani Ravshan akam boshliq el bog'lab turibmiz. Xudoyim Jamshidjonni ham kasbkoriga, oilasi bilan baxtli bo'lib qo'sha qarib Xudoolasa ikkita o'g'il, ikkita qizini ko'rsinda sunnat to'ylariga kelishlar nasib bo'lsin. Rahmat. Sarvar do'stim, xudoolasa farzandlaring shunaqa inson bo'lsinki, gap yo'q. Biz esa Sarvar Abdullayevni shogirdlari, jigarlari, do'stlari, hamkasblarini mikrofon qarshisiga chorlashda davom etamiz va ularni ikkita qo'shiqlarini eshitib mazza qilasizlar, tarixda muhrlaymiz. Azizlar, rahmat yangajon. Ayollarga qolib ketdimi chiroqchida pul qistirish? Ha, chiroqchini bekorga gapirmadim. Ey chiroqchi tomonlarda O'ktam Aliyev bugungi kechamizni yana bir aziz mehmoni. Rahmat. To'ylaring muborak bo'lsin. Jamshidjon baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Talabalarga bilan qo'shiq. Ey chiroqchi tomonlarda bir mehribon enam bor deb o'ylamadim. Enajon degan joyda marhamat. Baxtli bo'linglar, marhamat. Zamanlardan savdo qildim yerlarda, ey chiroqchi tomonlarda bir mehribon onam bor deb o'ylamadim. Omad kelib savdolardan, uyim to'ldi tillolardan, maishat yallolardan bir mehribon otam bor deb o'ylamadim. Yo'llarimga ko'zlar tikib, suratimni har kun o'pib, 15 yil meni kutib, gulnor kelin bo'ldi deb o'ylamadim. Ko'ksi tog'day bo'lib yurgan, taqdiriga ko'nib yurgan, ey chiroqchi tog'lardan boychi borin minib yurgan do'stim bor deb o'ylamadim. Jamshidjon baxtli bo'linglar. Ey odamlar, menga unday qaramanglar. Men boyvachchaman balkim, holingni deb so'ramanglar. Kerak emas savdolarim, maishat yallolarim, baxtga
Vaqtimizga ota-onalarimiz sog' bo'lsin, mutaqarrisak bo'lsin, rahmat. Yigitlar to'ylari muborak. Bitta yangi qo'shiq arpa jegan otim ajriqqa zor bo'ldi degan bitta qo'shiq qildik. Marhamat, e'tiborlaringizga havola etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Qarasam asta-sekin kishnashlari o'zgardi, gulbidani yemasdan uxlashlari o'zgardi. Tanlab topganim chiroyli otma, yem yemasdan oxiri tishlashlari o'zgardi. Arpa jegan otma ajriqqa zor bo'ldi, jondan ortiq sevganim boshqasiga yor bo'ldi. Erkalanib yurardi o'ynoqlab yonimda, gulbidani pisand qilmay bir samonga zor bo'ldi. Bilmay qoldim boshqa joyni, boshqa mekan xo'rozi. Har joyda bordir axir bir xil toshu tarozi. Hammasi o'z yo'liga, o'rtada bola sarson. Shunda ham baxtli bo'lsa, ishonamdan rozi. Arpa jegan otma ajriqqa zor bo'ldi, jondan ortiq sevganim boshqasiga yor bo'ldi. Erkalanib yurardi o'ynoqlab yonimda, gulbidani pisand qilmay bir samonga zor bo'ldi. Ketar bo'lsa ro'molini tashlab ketsin boshiga, ag'in cho'kib ketmasin pushaymon ko'z yoshiga. Qadringni bil, qadrdon bo'l, qadringni bilganlarni. Men ham qaytib bormadim bevafoning qoshiga. Arpa jegan otma ajriqqa zor bo'ldi, jondan ortiq sevganim boshqasiga yor bo'ldi. Erkalanib yurardi o'ynoqlab yonimda, gulbidani pisand qilmay bir samonga zor bo'ldi. Arpa jegan otma ajriqqa zor bo'ldi, jondan ortiq sevganim boshqasiga yor bo'ldi. Erkalanib yurardi o'ynoqlab yonimda, gulbidani pisand qilmay bir samonga zor bo'ldi. Arpa jegan otma ajriqqa zor bo'ldi, jondan ortiq sevganim boshqasiga yor bo'ldi. Erkalanib yurardi o'ynoqlab yonimda, gulbidani pisand qilmay bir samonga zor bo'ldi. Davradan hech kim chiqib ketmasin. San'atkor bor, chiqib ketmalar, o'zimiz so'raymiz, marhamat. O'ktam aka Aliyevga chiroyli qarsakinglar bo'lsin. Endi hamma odam mehrga kelyapti. Shuning uchun bularga bitta navbat bermasak bo'lmaydi, yangijonlar. Shuning uchun men e'lon qilsam, xursand bo'lib qarsak chalib turaveringlar. San'atkorga boshqa narsa kerak emas. Anvar G'aniyev shogirdlari, Sarvar akaning shogirdlari tugadi hozircha.